Alaykum o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Bugun yaxshi ukamni ko'rib qoldim. Jahongir Namozov. Jahongirni ancha yildan beri ko'rmayotgandim. Bugun mana shu Toshkentda ko'rib qoldik. Xudo xohlasa birga ijod qilamiz. Birgalikda hamkorlik qilamiz. Instagram sahifalariga подписка bo'lib qo'yinglar. Hammanglarni hurmat qilamiz. Rahmat. Ustozim rizo bo'lsin. Charchamanglar, bo'sh kelmanglar. Negativlarga ustoz fikringiz. Negativlar bor. Va endi negativ hamma yerda bo'ladi-yu, negativ bizda ham bor, butun O'zbekistonda bor. Negativlarga nima deymiz? Rizo bo'lsin, ha? Ha, yaxshi fikr bildiringlar, u negativ u yaxshi narsa emas. Bizga yaxshi fikrlar bildiringlar. Sog' bo'ling. Charchamanglar, bosh kelmanglar. Assalomu alaykum o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Bugun yaxshi ukamni ko'rib qoldim. Jahongir Namozov. Jahongirni ancha yildan beri ko'rmayotgandim. Bugun mana shu Toshkentda ko'rib qoldik. Xudo xohlasa birga ijod qilamiz. Birgalikda hamkorlik qilamiz. Instagram sahifalariga подписка bo'lib qo'yinglar. Hammanglarni hurmat qilamiz. Rahmat. Ustozim rizo bo'lsin. Charchamanglar, bo'sh kelmanglar. Negativlarga ustoz fikringiz. Negativlar bor. Va endi negativ hamma yerda bo'ladi-yu, negativ bizda ham bor, butun O'zbekistonda bor. Negativlarga nima deymiz? Rizo bo'lsin, ha? Ha, yaxshi fikr bildiringlar, u negativ u yaxshi narsa emas. Bizga yaxshi fikrlar bildiringlar. Sog' bo'ling. Charchamanglar, bosh kelmanglar.